Yangilanayotgan mo'ynoqdan yangi xabarlar tarqalishda davom etmoqda. Yaqin vaqtning o'zida mamlakatimiz aviaqatnovlari jadvalida mo'ynoq shahriga qo'yilgan reyslar paydo bo'lishi kutilyapti. Orol bo'yidagi ushbu shaharga birinchi texnik parvoz amalga oshirildi. Davlatimiz rahbari tomonidan belgilab berilgan butun Orol bo'yi infratuzilmasini yangilash va aholi turmush sharoitlarini yaxshilash bo'yicha vazifalari bugun fuqaro aviatsiyasigacha yetib keldi. Qisqagina vaqtning o'zida eski aeroport, uchish-qo'nish yo'laklari va binosi butunlay yangidan qurib bitkazildi. Bu aeroportning uzunligi Aldıngısından Karaganda, aldıngı aeroportumuz uşu palasası. 1,5 kilometre olsa, hazırga zamana koy aeroportumuzun uzunluğu 2 kilometre 300'ü kuraydı. Ama onun yeni 45 metre. Jolaşların şu maydançasının uzunluğu 141'e 136. Maydançadan palasaga şu jolun uzunluğu 161'de 7, yeni 18 metre kuraydı. Aldıngı aeroportumuzda tek yak soğuk hem An 2 samolyotlar qonatgan bo'lsa, hozirgi kunligunda Airbus A320 samolyoti qonum hab ushib ketuv imkoniyatiga ega. Bul qurilishimizlarga komitetimiz tarafidan ko'plagan yordamlar berildi. Anjon viloyatidan asfalt silib chiqaruvchi, asfalta beton silib chiqaruvchi zavodlarga kelib qurildi. Ham Transyol magistrali, Transyol qurilish filiali, Qoraqalpoq filiallari tarafidan ko'plagan texnikalar, zamonaviy texnikalar tarafidan qurib o'tkazildi. Mana 2019 yil fevral oyida Mo'ynoq aeroport qurilishi boshlangan edi. Mo'ynoq aeroport qurilishida 1 yil davomida 50-60 ta ishchilar ishlab, mana xudo xolosa bugungi aeroport qurilishimiz tugallanib, birinchi samolyotimiz ham qo'ndi. Bunda O'zbekiston temir yo'llari tomonidan moliyalashtirib turildi. Mo'ynoq aeroport qurilishida 36 metr 36 metrlik terminal qurilishi barpo etilib, 9 kilometrlik uzunlikdagi agregatlarimiz 100% tamomlandi, tugatildi. Bunda O'zbekistonimizdagi ishlab chiqarilayotgan eng sifatli materiallardan, xomashyolardan foydalangan holda tugatildi. Dizaynlari ham o'zimizning O'zbekistonning loyihachilari tomonidan ishlab chiqilgan. Xodimlarga, yo'lovchilarga hammasi jahon talablariga mos ravishda qurilgan. Aholi uchun kutish zallari, xodimlarning xonalari hammasi mavjud. Va nihoyat qariyb 30 yillik tanaffusdan so'ng yangilangan aeroportga birinchi marotaba zamonaviy yo'lovchi tashish samolyoti kelib qo'ndi. Urgan shahridan yetib kelgan havo kemasi komandiri bu yerda yaratilgan sharoitlarga juda yuqori baho berdi. Все отлично, все спокойно. Hammasi a'lo darajada. Juda ajoyib aeroport. Qo'nish yo'laklari ham barcha talablarga javob beradi. Bu yerga ancha vaqtdan buyon katta samolyotlar uchib kelmagan. Birinchi parvozni yuqori darajada bajarishga erishganimdan baxtiyorman. Reysning o'ziga keladigan bo'lsam, u juda qisqa vaqt, ya'ni 30 daqiqada amalga oshirildi. Mo'ynoq va butun mamlakatimizda shunday yangi aeroportlar ishga tushirilayotganidan g'oyat xursandman. Albatta, Mo'ynoqqa yo'lovchi tashish samolyotining kelib qo'nishi tuman aholisi uchun yaratib berilgan juda katta qulaylik bo'lib, u fuqarolarning uzog'ini yaqin, og'irini esa yengil qilishga xizmat qiladi. Bundan 3 yil burun prezidentimiz rayonga kelganda eng bir ulkan quvonch bo'ldi. Bu bir Mo'ynoq uchun bir mehr muhabbatning, bir quvonchning ulkan bir dunyo quvonchi keldi. Mo'ynoq Mo'ynoq bo'lib qoladi dedi. Qancha ekologiyadan eng og'ir qiyinchilikni ko'rsa da Mo'ynoq Mo'ynoq bo'lib qoladi dedi. Tursunda da mineki so'ning bir yana bir ko'rinishi bu Mo'ynoqda bir samolyotdan kelib aeroportdan jo'lib atgani. Turs men o'zimcha Mo'ynoqda turaman. Sonday vaqtlar bo'ldi Mo'ynoqda kichkintoy samolyotlar uchganda bakavoy degan bo'ldi. Samolga o'n bo'lmasa 7 kunga chin odamlar ushalmadi yozaqda. Sonday vaqtlar bo'ldi. Endi bugun xalqimiz sonday quvonchda. Kelishak uchun bu ulkan umid. Ham senin bu otur. Biz bayağı gözümüzün kuanışımızla kosulup, gözümüzün kelişeğimizden ümit etken ümitke korunup bugün ülkeyi ümit beyen, ülkeyi bir senin beyen cesaret atırmız. Allah talab ne ki prezidentimizde ülkeyi kuat versin. Tarkıyla ne ki köpçümüzler senin atırttı. Son şamına gülle cerisini ziyan getirip atkan epidemiye bol atırttı. Soğan karamazsan Мынакай Мойнақта бүгін мынандай самолеттардың түсуі, мынандай бір қуаныштардың болуы Мойнақ үшін бір үлкен қуаныш. Келешек үшін, жастарымыз үшін. Біздер мынакай Мойнақта самолеттің ұшпағанына 40 жыл болды.
40 yıldan beri samolot uçkan jok. Bugün samolotu körüp bayağı 40 yıldagı vaqtta yadıma tüsürüp atırmam. Ani menin kuanışım, kelişegim aldında tap Çengiz qaytıp kelgende bolup ondan da bir kuanışlar bolup atır. Kudayımsa kuanışımız kuanışa kosa bersin. Elimiz aman bolsun. Техник парвозны алу дәрәҗәдә баҗарган экипаж әгъзалары А-320 самолетыда Ургенч томон юл алышты. Бу парвоз заман белән хамнафас үсеп, ривожланып барыткан Мойноқны мамлекатыбыз пайтахты Ташкент ва башка ирек шәһәрләр белән янада якынлаштыра дигән даими рейсларга юл ачып бирешкә хезмәт кылышы белән әһәмиятлыдыр.